Derazamning oldida bir dop o'rik oppoq bo'lib gulladi. Navdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini. Va shabboda qurg'ur ilik sahar olib ketdi gulning totini. Har bahorda shu bo'lar takror. Har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirishsam ham u beor yillar meni aldab ketadi. Mayli deyman va qilmayman g'ash. Xayolimni gulga o'rayman. Har bahorga chiqqanda yakkash baxtim bormi deya so'rayman. Yuzlarimni silab, sipalab baxting bor deb esadi yillar. Etgan kabi go'yo bir talab baxting bor deb qushlar chiyillar. Hamma narsa meni qarshilar. Har bir kurtak menga so'ylar roz. Men yurganda bog'larga to'lar. Faqat baxtni maqtagan ovoz. Mana senga olam olam gul. Etagingga siqqanicha ol. Bunda toli har narsadan mol to o'lguncha shu o'lkada qol. Umrida hech gul ko'rmay yig'lab o'tganlarning haqqi ham senda. Har bahorni yig'lab, qashilab kutganlarning haqqi ham senda. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi.